mashina bozoriga boruvdik. Akalarimiz zavodchi labo deyapti. Bilmayman, akalarimiz ham Damasdi laboga zavodchi deb 8 mingga haydayapti. Buni taylariga qattiq e'tibor berishibdi. Nihoyatda akalarda 2 tonnaga ham gapiravering, bemalol 2 tonna ham javob deyapti. Endi bizni bilasizlar, xo'jakan yog'ib olganmiz, baquvvatroqmiz. Endi bu mashina xudo xolasi 6 tariqqa ketar ekan. Uzumlar toshib yuradi akalarimiz. Oxinjo Mamadaliyevni nimasiga ketyapti. Qo'shnisini uyiga ketyapti mashina do'stlar. Oy. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Rustam Ali, yana yangi video roliklarimizni ko'rsatganimizdan bo'yicha xursandmiz. Demak do'stlar, sizlarga va'da berilgan ushbu labo avtomobilimiz, ya'ni bu oldingi video roligimizda Damas bo'lgan holatidan hozirda endi labo holati turibdi. Rovni 20 kunmi, 22 kunda bitgan avtomobilni biz qarshida turibmiz do'stlar. Labo Damas avtomobili, qip qizil Damasni ko'ryapsizlar, original labo qutlashga u kuni biz mashina bozoriga boruvdik. Akalarimiz zavodchi labo deyapti. Bilmayman, akalarimiz ham Damasni laboga zavodchi deb 8 mingga haydayapti. Demak do'stlar, mana ko'ryapmiz, bir pasta bitirib tashlashibdi oldingi holatda. Hali moyka qilinmagan, jinday ahvoli, jinday xunuk bo'lib o'tiribdi-ku. Lekin juda chiroyli, sastena, ideal kraskalar ham sochni bo'libdi. Bagajlar nima bo'lib? Buni taylariga qattiq e'tibor berishibdi. Nihoyatda akalarda 2 tonnaga ham gapiravering, bemalol 2 tonna ham javob deyapti. Agarda sizga shunaqangi Damas avtomobiliz, например, do'stlar, bir 1998-yil, 89-yil Damaslaringiz bo'lsa, bozorga olsangiz, bari 2 ming ham tortmaydi. Qiynalib ketasiz sotib olguncha. Shuni olib kelasiz, labo qilasiz, mana bunday chiroyliqdir, 1100 dollarga labo qilib berishadi akalarimiz. 2 tonnagacha dumbillar tortaverasizlar, lekin orqasida do'stlar 550 kg deb yozib qo'yilgan. Bu davlat standart nimasi? Endi bizda do'stlar, o'zbekchilik va avvaliga aytilgan narsani vaqtida qilamiz. Kasal bo'lib, sistema chiqsa ham, o'tib ketadi deymiz. Oxiriga o'tib ketgandan keyin boramiz. Pozna bo'lganda, bu shunaqa ekanlar. Lekin bemalol 1.5 tonna, 3 tonnagacha dumbillatib bosib yursak bo'lardi-gan bo'pti do'stlar. Holati juda a'lo, yengil, liklik qilyapti lekin. Zakon 2 tonnagacha yukni bosib haydasak bo'lar ekan. Mana shu Damas avtomobilimizni endi ustakamiz, xudo xolasi hozir akkumulyatorlar metr turar ekan do'stlar. Nomerlar juda bor o'z zavodchi ekanlar. Orqasi buni nima deyalardi bunisi? Kapot. Kapot, yo. Bort. Bort do'stlar. Zavodchi o'zi sotib olinar ekan dinni. Arqalari mana akalar o'zi yasagan, mana ularning hozir yana chiroqlarini o'rnatishdi. Nomerlar mana bu asal nomer ekan. Shu 9 nazaridan tashlanishi. Demak do'stlar, salon hozir bir ahvolda turibdi, lekin xudo xolasa salonni 2-3 kunda egalarining o'zlari chexol mehollar tiktirgani sizlarga olib ketishibdi. Yana bir chiroyli moykani qilib, ideal qilishgandan keyin chiroyli bo'ladi. Eshiklari metalga yangi nima qo'yishibdi. Lenta qo'yishdi. Shuning uchun ozgina eshik yopilishi qattiqroq yopas. Endi akalar Malibu'ning eshigini qattiq yopilyapti. O'zining labonikini salgina qattiq yopib sech bola qilmaydi. Ko'rasizlar? Labo. Damas tayyor. Bo'ldilar. Hozirchi ichkari salon. Salonman. Masalan, o'tish belgichi o'ylagandim, o'tirishga jindi ozgina qiyin bo'ladi deb o'yladim. Lekin Demak do'stlar, men bu avtomobil bitgandan keyin Damas o'p kesilyapti, keyin o'tirishi yoki boshqarishi qanday bo'lar ekan deb shuni juda o'ylab turdim. Yo'q, akala laboga o'tirganda zo'r ideal mana skorslari nimalari cho'tki turibdi, haydashga nimaga udobni. Endi bizni bilasizlar, xo'jakan yog'ib olganmiz, baquvvatroqmiz. Endi bu mashina xudo xolasi 6 tariqqa ketar ekan. Uzumlar toshib yuradi akalarimiz. Oxinjo Mamadaliyevni nimasiga ketyapti? Qo'shnisini uyiga ketyapti mashina do'stlar. Demak,
mana cho'tki, hali endi nasi yo'q akalar. Men bu gaz, tormoz nuqtani bosganda ham nima bo'lmaydi. I mana bu yerda hali tip olishlar yo'q. Xudo xolisi bu signallar yanada sal cho'kadi. Yana hali tip olish yo'q akalar. Sabr ham ashdan bemalol boshqarilib ideal. Degizib uraveramiz hozir sidini ishlamaydi. Hali bitgani yo'q, shoshilib kelib oldik akalar. Prosta ertangidan keyin chiroyli bitirib qo'yishamiz deyishdi. Biz endi mingda kelib oldik. Hali patoloylar hali xudo xolasa chiroyli qilib yana bitirishadi. Biz endi xudo xolasa ertangidan boshqa bizneslarimiz bor, shular syomkasi uchun shoshilib bugun kelib oldik. Xudo xolasa do'stlar, kanalga obuna bo'lib, layklar bosib turamiz. Albatta bizda Yeypan bozori kanalimizga ham o'tib obuna qo'yasiz akalar. Hamoz do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarimizda ko'rishguncha, omon bo'linglar.